Fursatdan foydalanib, barcha qadrdon do'stlar nomidan va san'atkorlar ham Asadbek ukamizga Parvardigor oliydan ilohiy baxt tilaymiz. Ayni daqiqadan e'tiboran biz estrada xonandasi Oybek Mamadaliyev kuy qo'shiqlaridan bahramand bo'lamiz. Ayamas bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Alqishlab hurmatin so'ylaydi, so'ylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmayib, hamma qulashin kulib bilmay suydim qancha janonlarni. Sochi kalta, go'zal qoshi kamonlarni. Dunyo to'ydingmi, ay dunyo? Do'stim deding, tashlab ketdi eshik.